6 oylikgacha bo'lgan bolalarga non berish kerak emas. Nonni 6 oylikdan keyin bersa bo'ladi. Emizishdan oldin va ikkita ovqatlanishlar o'rtasida non berish taqiqlanadi. Nonni iloji bo'lsa emizib bo'lgandan so'ng yoki smes ichib bo'lgandan so'ng berish kerak. Ko'pchilik ota-onalar nonni ovqatdan oldin yoki ovqatlanishlar orasida beradi. Bu juda ham katta xato. Agar bunday qilinsa, bolaning ishtahasi pasayadi, bola yaxshi emmaydigan va yaxshi oziqlanmaydigan bo'lib qoladi. Juda katta xatolardan yana biri non bilan birgalikda bolalarga shirin choy, asal yoki bo'lmasam qaymoq berishdir. 1 yoshgacha bo'lgan bolalarga bu mahsulotlarni berish taqiqlanadi. Non tarkibida biz uchun kerakli bo'lgan barcha moddalar bor. Oqsil, uglevod, B guruh vitaminlari, makro va mikroelementlar. Bunga qaramasdan non bolalarning asosiy ovqati bo'lishi kerak emas. Non asosiy ovqatga qo'shimcha sifatida berilishi kerak. Kichik yoshdagi bolalarga ertalab va kechasi uxlashdan oldin non berish taqiqlanadi.